Malvani san'ati yaxshi joy. Hamma kelib bu yerdan dam olishib ketyapti, shifo olishib ketyapti. Vannasi, massaji, parafinlari, boshqa мороженое lari ham hammasi joyida. Yaxshi. Rahmat. Shunday yaratganlarga rahmat. Shu sanatoriyani yaratganlarga rahmat. Ha. Allohim doim ishlarini rivojini bersin. Allohim o'z panohida saqlasin hammamiz, kechasimi, kunduzimi, doim sog' salomat yuraylik nasib bo'lsa. Yotoq joylari ham yaxshi. O'ziga yarasha hamma narsa, sharoitlar bor. Rahmat. Shularni nima qilganlarga, xodimlarga rahmat. Ismingizni ayting, Denovdan kelganman shu deb. Ha, dunyodan kelganman o'zim, davolanish uchun har yili kelaman, davolanib ketaman. Juda yaxshi joylar. Ob havosi ham yaxshi. Ob havolarni almashtirib ketaman men. Ha. Ismingizni ayting. Ha? Ismingizni aytingda. Ismim? Ism Jangil Momo. Ha.